Qora qo'chqor so'ragan obunachilar uchun Tojikiston Hisori qora qo'zi qo'chqorlarni olib kelib qo'ydim aka. Bularni qarang. Bo'y-bastigini qarang. Bo'ylariga Bo'y-bastini. qarang. A, bo'ylari necha santimetr? Aka, bo'ylari 75-80. Bo'ylariga tortishmayman aka. A, bitta ushangchi, mana bitta ko'ringlarchi, любой bittasini ushang. Aka, mana 80. 80 santimetr mana. Bo'ylariga 75 tortishmayman aka. Plus da. 75 plus. 75 plusga olaverasizlar, obunachilar, mana. Tojikistonni o'sha toza Hisori qo'zi qo'chqorlarimizdan keldi mana. A, bular narxiga keladigan bo'lsa, qanchadan qilib berasiz endi, Asrorbek? Narxlari 5 milliondan. 5 milliondan yarashmayapti. Asrorbek. 4,5 milliondan aka. Obunachilarimiz uchun 4,5 milliondan qilib beraman. Mana shu qo'y kambag'alni boy qilsan aka, 4 million 200 mingdan beraman. Barakasini bersin. Ya, barakasini bersin mana. Hammasini bir joyga olaman degan obunachilarimiz mana. Shoshilib qoling, ey, shunda 4 million 200 mingdan qo'yib berilyapti mana. Qo'zi qo'chqorlarimiz, ha, bularning yosh oyligi qancha? 6 oy, 7 oylik aka bular. Gap yo'q mana. Ha, bo'y bastini ko'ryapsiz, 80 plus chiqib beryapti, 80 plus. Ha, buni quloqlarini e'tibor beringlar mana. Quloqlari aka 20 santimetr, 18 santimetrlik. Bay bay. Quloqlarning o'zi yarmi hammasiniki butun ekan, a? Butun aka. Gap yo'q. Mana. Olishadi, boqishadi, bo'ldi. Gap yo'q. Endi bularni tanlab olishga bir ikkita bunday yoqtirganlarni olaman deyishsa, qanchadan qilib beramiz? Aka, 100 ming, 200 ming plus minusi bor. Ha, endi hamma 5 qo'l baravar emasda endi. 5 qo'l beraman. Endi bularni hammasini kelishtirib berasiz. Kelishaversin aka, qo'ra to'la qo'y bor. Ishlarni Aka. bitiramiz aka, kelishsa bo'ldi. Ilojini boricha ishlaringizni bitirib beramiz. Qo'ylarni o'zi Videoda qo'ylar katta ko'rinadi aka, iloj bo'lsa qo'raga kelib ko'rishsin. Albatta, albatta. Tepasida ko'rishsin. Tepasiga kelib ko'rishingizni maslahat beramiz. Baribir videoda har xilda. Kichkina qo'y katta ko'rinadi, katta qo'y kichkina ko'rinadi. Shunaqada. Endi bularni akalar kelishtirib, yaxshi narxda qilib beryaptilar. Endi foydalanib qolinglar. Endi Asrorbek, buni доставка sini qayergacha qilib beramiz? Aka, доставка Samarqand bo'yi. Samarqand. Gap yo'q. Samarqandgacha доставка sini mana qilib beramiz. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqing. Like va поддержка ni ayamay. Kommentariyaga "Otangga rahmat" deb yozib keting. Shuni o'zi yetarli. Shunday kunni issig'ida sizlarni o'ylab mana video qilayotgan biz. Bitta kommentariyaga kirib "Otangga rahmat" deb yozib qo'ying. Sizdan axir 5 soniya, 10 soniya vaqtingizni olgan bo'lsak, Ya, vaqtingizga rozi bo'ling, akalar.